Barchaga salom. Men ismim Said. Bugun Chujoy Zavet filmi haqida so'zlab beraman. Chujoy Zavet Prometey filmining davomi. Prometey filmini ko'rmagan bo'lsangiz, ba'zi joylari siz uchun tushunarsiz bo'lib qolishi mumkin. Prometey filmini ham so'zlab berganman. Kanalimda bor. Chujoy Zavet o'zbek tiliga tarjima qilinmagan. To'liq versiyasi Telegram kanalimga yuklangan. Qani unda videoni boshladik. 2104-yil Zavet degan kosmik kema Arigai 6 nomlik odam yashamaydigan sayyoraga qarab uchib ketmoqda. Kemada 15 kishidan iborat ekipaj va 2000 ta kolonist bor. Volter ismli robot kemaning energiyasini to'ldirish uchun quyosh yelkanlarini yoyish programmasini ishga tushiradi. Biroz vaqt o'tgach, kosmik kemani neytrino to'lqini silkitib yuboradi. Shunda Volter ekipajni giper uyqudan uyg'otishni boshlaydi. Giper kapsulalardan biri ishdan chiqib, kema kapitani kapsulaning ichida yonib ketadi. Kapitan Danielsning ko'z o'ngida vafot etadi. Fojiadan so'ng Daniels erining o'limi uchun qayg'uradi. Yonib ketgan kapitanning o'rnini Orim ismli odam egallaydi. Ekipaj bo'lib o'tgan voqeadan keyin o'ziga kelib, kemani birgalikda ta'mirlashni boshlaydi. Tennessee koinotda quyosh yelkanlarini joyiga qaytarib, kemaga qaytish vaqtida uning shlemi qandaydir signalni ushlab oladi. Kemaga qaytgach, ular birgalikda signalni o'rganishadi. Signalda kimdir mashhur bo'lgan qo'shiqni kuylamoqda. Shunda ekipaj signal noma'lum sayyoradan kelganligini aniqlaydi. Hamma hayron. Qanday qilib ularga umuman noma'lum bo'lgan sayyoradan signal qo'shiqi kelishi mumkin? Eng qizig'i, Arigai 6 dan ko'ra noma'lum sayyorada yashash ancha qulayroq va u sayyoraga 2 haftada yetib borsa bo'ladi. Arigai 6 sayyorasiga esa yetib borish uchun 7 yil ketadi. Bo'lib o'tgan fojiadan keyin ekipaj 7 yilga giper uyqu holatiga qaytishni xohlamaydi. Orim Danielsning qarshiligiga qaramay signal kelgan noma'lum sayyoraga uchishga qaror qiladi. 2 hafta o'tib, sayyoraga yetib kelgach, 3 nafar ekipaj a'zosidan tashqari qolgan ekipaj a'zolari kichik kemaga o'tirib, sayyoraga uchib ketadi. Bir necha minutdan keyin kema qo'nib, ekipaj qurollanib tashqariga chiqadi. Kemada esa Tennessee xotini qoladi. Signal manbasi tomon ketishayotganida, ular bug'doylarga duch kelishadi. Notanish bo'lgan sayyorada bug'doy nima qilyapti? Bu savol ularni biroz o'ylantirib, keyin yo'lni davom etishadi. Hududning ekologiyasini o'rganish maqsadida Orimning xotini Karin va bir askar yo'lda qoladi. O'rganish jarayonida askar sigaret chekkani chetroqqa chiqib, noma'lum bo'lgan narsani bosib oladi. Shunda mayda mavjudotlar askarning quloqidan tanasini ichiga kirib oladi. Asosiy ekipaj esa signal manbai tomon ketmoqda. Shunda ular katta kosmik kemaga duch kelishadi. Kemaga kirish joyi yaqinida askar bir narsani ko'rib qolib, u nima ekanligini bilmoqchi bo'lganida mayda mavjudotlar burniga kirib oladi. Kemada Daniels Elizabethning jeton va suratini topib oladi. Elizabeth Shaw Prometey kemasining ekipaj a'zosi bo'lgan edi. Keyin ular xabar yuborgan doktor Elizabeth Shawning golografik proyeksiyasini, ya'ni signal manbasini topadilar. Ekipaj nimaga Elizabeth signal jo'natgan va u bu yerga qanday kelib qolgan degan savolga javob olishga ulgurmaydilar. Chunki Orimning xotini ularga askarning ahvoli yomon ekanligini aytib, kemaga qaytishni so'raydi. Asosiy ekipaj kosmik kemani tark etadi. Burniga noma'lum mavjudotlar kirib olgan askarning ahvoli ham yomonlashib bormoqda. Karin va askarni Tennessee xotini kutib oladi. Keyin ayollar askarga tibbiy yordam bermoqchi bo'lishadi. Tennessee xotini askarning belidagi katta yarani ko'rib, qurol olgani eshikni berkitib jo'nab ketadi. Karin qo'rqib ketganidan nima qilishni bilmasdan eshikni ochishga harakat qiladi. Shunda askarning belidan Neomorf degan maxluq chiqib kelib, darhol Karinga hujum qiladi. Ferris qurol bilan qaytib kelib, maxluqni otmoqchi bo'ladi. Ammo o'qlarning birortasi ham nishonga tegmaydi. Oxirgi o'qdan tashqari, qiz maxluqni otaman deb yoqilg'i idishiga o'q uzadi. Kema portlab ketishidan oldin maxluq qochib qutuladi. Asosiy ekipaj yetib kelishi bilanoq Ferris va Karin vafot etadi. Shu vaqtda burnidan zaharlangan askarning og'zidan maxluq chiqib keladi va maxluq noma'lum tarafga qarab qochib ketadi. Kattalashib qolgan birinchi Neomorf to'satdan Danielsga tashlanganida uni Volter qutqarib qoladi. Natijada Neomorfning hujumidan Volter maxluqning kislotali qoni deb qo'lini yo'qotadi. Shunda ekipaj maxluqni har tomondan otib uni o'ldiradi. Keyin darhol askarning og'zidan chiqqan Neomorf qaytib keladi. Neomorf ekipaj a'zosiga hujum qilayotganida to'satdan notanish odam paydo bo'lib, jang maydonini signal chiroqlari bilan yoritganida maxluq yugurib qochib ketadi. Noma'lum shaxs ekipajni boshpanasiga olib boradi. Yo'lda
ular toshdek qotib qolgan odamlarni ko'rishadi. Ekipajni boshpanaga olib kelgan robotning ismi David. David ekipajga u va Elizabeth muhandislar sayyorasiga kelganini, ammo ularning kemasi o'z-o'zidan bioqurolni ishga tushirib, butun muhandislar aholisini qirib tashlaganini va Elizabeth kema qulaganida halok bo'lganini aytadi. Prometey filmini ko'rgan bo'lsangiz, eng oxirida Elizabeth va David muhandislarning kosmik kemasini olib, ularning sayyorasiga uchib ketishgan edi. Endi men bir narsani tushuntirib o'tsam, Prometey filmini so'zlab berganimda muhandislarni yaratuvchilar deb aytgandim. Chunki Prometey filmining qahramonlari yaratuvchilar so'zini ko'p ishlatishgan edi. Kimdan? Yaratuvchilardan deb biling. Yaratuvchilar? Ular nima yaratib qo'yganini aytarsiz, balki. Endi yaratuvchilar emas, muhandislar deb aytsa, haqiqatga yaqinroq bo'ladi. Xullas, asosiy mavzuga qaytamiz. Shu hodisalardan keyin David bu sayyorada 10 yildan beri yolg'iz yashab kelmoqda. Suhbatdan so'ng askarlardan biri Zavet kemasi bilan bog'lanishga harakat qiladi, lekin bo'ron kuchli bo'lganligi sababli Tennessee bilan aloqaga chiqa olmaydi. Daniels Daviddan shubhalanishni boshlaydi. Shunda Walter haqiqatni bilgani Davidning yoniga boradi. Walter Davidning yoniga kelganida David Walterga nayni ko'rsatib, uni chalishni o'rgatmoqchi bo'ladi. Lekin Walter ijodiy erkinlikka ega emas. Bu degani Walter David kabi ijod qila olmaydi, chunki odamlar bu xususiyatni Walterning programmasini ichidan o'chirib qo'yishgan. Keyin David bor haqiqatni aytadi. David Elizabeth bilan muhandislar sayyorasiga uchib kelganida bioqurolni o'zi ishga tushirgan ekan va shuning oqibatida sayyoradagi butun muhandislar aholisi qurbon bo'lgan. David Walter kabi odamlarga xizmat qilmasligini va odamlar yashashga loyiq emasligini aytadi. Suhbat oxiriga yaqinlashganida David nayni Walterning tomog'iga sanchib, uni ishdan chiqaradi. Ekipajning yana bir a'zosi favora borxonaga keladi. Qo'lidagi jarohatni tozalash vaqtida bir nimadirni eshitib, ortiga qaraydi. Keyin qiz pistoletga qo'lini cho'zganida katta bo'lib qolgan Neomorf qizga hujum qilib uni o'ldiradi. Biroz vaqt o'tgach, David o'sha joyga kelib, xotirjamlik bilan mahluqni kuzatadi. Kapitan Orim ham shovqinga yetib keldi. Orim mahluqni nishonga olib, uni otib tashlaydi. Buni ko'rgan David baqirib jag'li chiqib ketadi. Orim Daviddan nima bo'layotganini va u mahluqqa qanday aloqasi borligini so'raydi. U Orimni o'zini laboratoriyasiga olib kelib, 10 yillik tajribasi haqida ko'rsatib aytib beradi. Bu qora suyuqlik tirik jonzotning ichiga tushsa, uni butunlay DNKsini o'zgartirib yuborar ekan. O'simliklardan tashqari barcha organizmlarga ta'sir ko'rsatadi. David bu qora suyuqlikni Prometey filmidagi Charlie ismli bolaning spirtli ichimligiga qo'shgan edi. David qora suyuqlik yordami bilan organizmlarni chalishtirib, mukammal organizm yaratganini aytadi. Keyin David Orimni tuxumlar bilan to'ldirilgan g'orga olib boradi. David Orimni tuxumlar xavfsiz ekanligiga ishontiradi. Keyin Orim tuxumlardan birining ichiga qaraganida, uning ichidan mahluq sakrab chiqib, Orimning betiga yopishib oladi. Birozdan so'ng Orim o'ziga kelganida, uning tanasining ichidan Xenomorf degan mahluq chiqib keladi. Xenomorf juda tez katta bo'lish xususiyatiga ega. Daniels Elizabethning murdasi tasvirlangan rasmini topib oladi. Kema qulaganda Elizabeth halok bo'lgan yolg'onga o'xshaydi. Shunda xonaga David kirib keladi. David Elizabethning ustida tajribalar o'tkazib, uni o'ldirgan ekan. Keyin David Daniels bilan jang qiladi. Stolni ustiga yotqizib, uni o'padi. Shunda to'satdan Walter paydo bo'lib, Danielsni ozod qiladi. Walter o'lmagan ekan. Daniels esa Cole va Loopning yoniga jo'nab ketadi. Robotlarning uzoq mushlashuvlaridan keyin Walter Davidning ustiga chiqib olib, uni tosh bilan urib o'ldirmoqchi bo'lganida David pichoqni olgani qo'lini cho'zadi. Keyingi kadrda esa ikki ekipaj a'zosi Loop va Cole kapitan Orimni qidirib kelishadi. Kutilmaganda tuxumdan chiqqan mahluq askarlarga hujum qilib, Loopni betiga yopishib oladi. Cole Loopni qutqarib qolganida mahluqning kislotali qoni sachrab askarning yuzini kuydiradi. Katta bo'lib qolgan Orimning tanasidan chiqqan Xenomorf bechora Cole'ni o'ldiradi. Tennessee yuk tashuvchi kemani olib, tirik qolganlarga yordam bergani uchib
ketadi. Loop tirik qoldi. U Daniels bilan birgalikda kema qo'nish maydoniga jo'nab ketishadi. Kema qo'nishiga Walter ham yetib keldi. Kemaga chiqib, Walter Davidni o'ldirganligini aytadi. Ekipaj uchib ketmasidan oldin ksenomorf kemaga chiqib oladi. Shunda Daniels kema yuzasiga chiqib, o'zini tros bilan bog'lab, yuk ko'taruvchi kranni ishga tushiradi. Mahluq kranni tirik jonzot deb hujum qilganida u tuzoqqa tushadi. Keyin esa Daniels kran yordami bilan mahluqni ezib o'ldiradi. Tirik qolgan ekipaj a'zolari zavet kemasiga qaytishadi. Shifokor ayol yuzi kuyib ketgan Loopga yordam beradi. Daniels Walterning yoniga kelib, uni Daviddan qutqarib qolganligi uchun rahmat aytadi. Keyin hamma uxlagani ketadi. Birozdan so'ng xavf haqida e'lon bo'lganidan Daniels uyqudan uyg'onib ketadi. Tennessee va Daniels Loopni oldiga yuguradi. Loopni ichidan yangi ksenomorf chiqib kelgan ekan. Esingizda bo'lsa, mahluq Loopni betiga yopishganida uni ichiga ksenomorfni solib qo'ygan edi. Keyin mahluq do'shda zaqlanayotgan ikki juftni o'ldiradi. Daniels mahluqni mashinalar saqlanadigan omborga jalb qiladi. Keyin Daniels mahluqni mashinaning ichiga qamab, kosmosga chiquvchi darvozalarni ochib, mashinani ochiq kosmos tarafga qarab yurg'izib yuboradi. Mahluq esa mashinadan chiqib Danielsga tashlanadi. Danielsni orqasidan boshqa mashina kelganida Daniels pastga tushib oladi. Mashina esa mahluqni o'zi bilan ochiq kosmosga olib ketadi. Daniels va Tennessee birinchi uchib bormoqchi bo'lgan Arigai 6 sayyorasi tomon yo'l olishadi. Daniels Tennessee'ni gibr kapsulaga yotqizib, kapsulani ishga tushiradi. Endi esa Danielsning navbati keldi. Walter gibr kapsulani ishga tushirish kerak. Filmning boshida Daniels Walterga yangi sayyorada uy qurish orzusi haqida aytib bergan edi. Endi uyquga ketishdan oldin Daniels Walterdan "Menga uy qurishga yordam berasanmi?" deb savol beradi. Shunda Walter javob bergani ikkilanadi. Keyin Daniels bu David ekanligini tushunadi. U baqirib chiqishga harakat qiladi, lekin David gibr kapsulani ishga tushirib, uni uyquga yuboradi. Keyin u muzlatkichga borib, og'zida mahluqning embrionlarini olib, odamlarning embrionlarini yoniga qo'shib qo'yadi. Endi u xohlagancha mahluqlarni yaratishi mumkin. Chunki 2000 ta kolonist gibr uyquda uxlamoqda va ular kemada nima bo'layotganini umuman bilishmaydi. Hammaga rahmat. Video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.